Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, aziz hamyurtlar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi sizga shuni ma'lum qiladiki, pandemiya sharoitida inspeksiya bilan bog'liq tizimda qulaylik maksimal darajada yaratilib, muammolar vaqtida hal etilishiga erishilmoqda. Mamlakat eksport geografiyasini kengaytirish maqsadida xorijiy davlat karantin xizmatlari bilan kelishuv va muzokaralar doimiy ravishda davom etmoqda. Xususan, joriy yil boshidan buyon 842 ming tonnadan ziyod karantin ostidagi mahsulotlar eksporti amalga oshirilib, ularga 57.905 ta fitosanitar sertifikati rasmiylashtirib berildi. 1.800.000 tonna mahsulot import qilinib, ularga 59.743 ta karantin ko'rigi dalolatnomasi rasmiylashtirildi. Hozirgi kungacha jami 54 ta turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari bo'yicha texnik ma'lumotlar tayyorlanib, 60 ta xorijiy davlatga yuborildi. Shuningdek, respublikamizda yetishtirilayotgan meva-sabzavot mahsulotlarini xorijiy bozorlarga olib chiqish uchun 2 yil ichida 19 ta davlatga 78 turdagi mahsulotga ruxsat olinganligini ma'lum qilamiz. Unga ko'ra, tadbirkorlar Hindistonga 38 xil, Yaponiyaga 58 xil, Koreyaga 43 xil, Xitoyga 13 xil, Filippinga 24 xil, Isroilga 19, Amerika Qo'shma Shtatlariga 7 xil, Buyuk Britaniyaga 4 xil, Tailandga 24 xil, Vyetnamga 4 xil, Iordaniyaga 28 xil, Eron, Pokiston, Bangladeshga 22 xildan, Misrga 18 xil, Indoneziyaga 2 xil, Myanmaga 12 xil, Marokkoga 28 xil hamda Gana kabi davlatlarga 12 xil mahsulotlarni eksport qilishlari mumkin. Yuqorida raqamlari keltirilgan mahsulotlar ro'yxati bilan karantin.uz rasmiy saytimiz orqali tanishishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda 50 ta davlatga O'zdav karantin inspeksiyasining fitosanitar sertifikatiga asosan barcha turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportiga ruxsat etiladi. Ushbu ma'lumot ham batafsil rasmiy saytimizda keltirilgan. Quritilgan achchiq qalampir va limonni Xitoy Xalq Respublikasiga eksport qilishga ruxsat berish to'g'risidagi bayonnomalar esa imzolanish bosqichida. Shuningdek, Hindistonga uzum eksporti uchun ruxsat olinishi kutilmoqda. Xitoy uchun gilos qadoqlash korxonalari soni 11 taga, Koreya Respublikasi uchun 6 taga yetkazildi. Yer yong'oq eksporti uchun qadoqlash korxonalari ro'yxati esa 10 tadan 20 taga oshirildi. Rossiya Federatsiyasiga sarxil meva va sabzavotlarni yetkazib berishda o'zbekistonlik eksport qiluvchilarga yanada qulay shart-sharoitlarni yaratish maqsadida O'zdav karantin inspeksiyasi tomonidan soddalashtirilgan holda nazorat punktlari ro'yxati 22 taga yetkazildi. Aytish kerakki, tadbirkorlar muammolarni o'rganish, auditoriya bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni yo'lga qo'yish maqsadida tashkil etilgan O'zdav karantin bot orqali ko'pgina masalalar hal etilmoqda. Xususan, ayni shunday murojaatlar orqali aholi tomorqalari va eksportbop mahsulotlar yetishtiriladigan bog' hamda dalalarga borilib, mavjud karantin zararli organizmlarga qarshi kurashish choralari respublikaning barcha tumanlariga biriktirilgan agronom inspektorlar tomonidan doimiy ravishda amalga oshirilmoqda. Ayrim savol hamda javoblarga to'xtalib o'taman. Savol: quruq mevalarga elektron sertifikat olish davlat bojlari haqida ma'lumot bersangiz. Javob: O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlari, ya'ni karantin ostidagi mahsulot eksporti uchun fitosanitariya sertifikatini olish talab etiladi. Fitosanitariya sertifikatini olish uchun tadbirkorlik subyekti tomonidan elektron ariza taqdim etilgandan so'ng har bir transport birligi uchun alohida fitosanitariya sertifikati rasmiylashtiriladi. Sertifikatni olish uchun esa O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 45-25 sonli qarorlariga asosan meva-sabzavot hamda to'qimachilik mahsulotlari va buyumlarni eksport qilish uchun zarur ruxsatnoma hamda sertifikatlarni rasmiylashtirishda tadbirkorlik subyektlaridan to'lov undirish 2020-yil 1-yanvaridan bekor qilinganligi munosabati bilan eksportyorlar uchun sertifikat tekinga rasmiylashtirilmoqda. Savol: на какой максимальный срок можно получить импортные карантинные разрешения? Зависит ли срок разрешения от вида импортируемого товара? Жавоб: в соответствии с постановлением Кабинета министров Республики Узбекистан номер 65, срок действия карантинного разрешения составляет 30 дней. В случае необходимости можно продлить срок разрешения, при этом необходимо подать заявку до окончания срока его действия. Плата за продление карантинного разрешения не взимается. E'tiboringizni quyidagi ma'lumotga qaratmoqchiman. Respublikada yiliga yetishtirilayotgan 21 million tonna meva-sabzavot mahsulotlaridan sanoat miqyosida faqatgina 15% qayta ishlanmoqda va shundan 7-8% eksport qilinmoqda. Hosilni noto'g'ri terish, yetkazish va saqlash oqibatida esa 30% gacha mahsulot yo'qotilmoqda. Shu bilan birga qayta ishlangan mahsulotlarning 65% dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalariga to'g'ri kelmoqda. Holbuki bu qayta ishlov
ishlovchi korxonalar mavjud quvvatining atigi 50-60% dan foydalanib kelmoqda. Shundan kelib chiqib, O'zdav karantin inspeksiyasi tadbirkorlarga meva-sabzavot mahsulotlarini eksportga tayyorlash uchun saralash, qayta ishlash, qadoqlash bo'yicha mavjud quvvatlardan yil davomida to'liq foydalanish va ishchi xodimlar bandligini ta'minlash maqsadida viloyatlarning meva-sabzavot ixtisoslashuvidan kelib chiqib, modulli logistika markazlarini tashkil etish bo'yicha takliflarni taqdim etadi. Unga ko'ra, modulli logistika markazlarini tashkil etishda hududlarning meva-sabzavot mahsulotlariga ixtisoslashuvi, pishish davridan kelib chiqib, hosilni qabul qilish punktlari, saralash, qayta ishlash, ya'ni quritish, muzlatish, sublimatsiya, konserva, sharbat va jem mahsulotlari uchun qadoqlash sexlarini zararsizlantirish va sovuq bilan ishlov berish texnologiyalarni hamda mahsulotlarni uzoq muddat saqlash imkonini beruvchi sovutish tizimlari va omborlarni tashkil etishni, sanoat bog'lari, issiqxonalar, fermer va dehqon xo'jaliklarida jahon bozorida eksportga qo'yiladigan talablarga muvofiq mahsulotlarni fitosanitariya va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi nuqtai nazaridan Global Gap, Organic, GMP standartlari asosida yetkazib berishni. Shuningdek, modulli logistika markazlari o'zlarida yordamchi zanjir kompleksi, xususan laboratoriya majmuasi, transport logistika xizmatlari, o'qitish markazlari, marketing va savdo uylarini mujassam etishi lozim. Tadbirkorlar quyidagi omilga e'tiborlarini qaratishlarini so'ragan bo'lar edik. Hududlarda modulli logistika markazlarini tashkil etish natijasida bog'lar, dala maydonlari, aholi tomorqasi va issiqxonalardan mahsulotlarni qayta ishlash hamda eksportga yo'naltirish uchun qabul tizimi yo'lga qo'yiladi. Fermer va dehqon xo'jaliklari bilan kooperatsiya hamkorlik tizimini joriy qilish orqali ular o'rtasida shartnomaviy munosabatlar mustahkamlanadi. Meva-sabzavot mahsulotlarini yetishtirishda maqbul qishloq xo'jaligi amaliyoti, ya'ni Global Gap qo'llaniladi. Zamonaviy agrotexnika mashinalari va uskunalardan foydalanish sharoitlarini yaratish orqali ularning ishlab chiqarish samaradorligi oshadi. Shuningdek, meva-sabzavot mahsulotlarini uzoq masofalarga tashilishi oqibatida yuzaga keladigan muammolar, jumladan mahsulot sifati tushib ketishi va dehqon hamda fermer xo'jaliklarining ortiqcha vaqt, yo'l va boshqa xarajatlari tejaladi. Modulli logistika markazlari bilan fermer hamda dehqon xo'jaliklari kooperatsiyasi orqali meva-sabzavot mahsulotlari bozori infratuzilmasi yaxshilanadi, onlayn agrobirja savdo maydonchalari rivojlanishiga imkon yaratiladi. Meva-sabzavot mahsulotlarini qimmatroq narxlarda eksport qilish evaziga mahsulot eksportidan keladigan valyuta tushumi 3-4 barobarga ko'payadi. Shuningdek, respublikada meva-sabzavot mahsulotlarining yangi eksportbop navlari yaratilishi va boshqa bir qator afzalliklarga ega bo'lish lozim. Yangilik barobarida aytib o'tmoqchimanki, yaqin kunlarda Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan, barcha qulayliklarga ega, zamonaviy standartlarga to'liq mos keluvchi markaziy karantin laboratoriyasi ishga tushiriladi. Eksportga yuklanayotgan mahsulotlarni laboratoriya ekspertizasidan o'tkazishni tezlashtirish maqsadida hududiy o'simliklar karantini davlat inspeksiyalari qo'shimcha 10 ta zamonaviy sayyor laboratoriyalar bilan ta'minlanib, yana qo'shimcha 5 ta ana shunday laboratoriyalar foydalanishga topshiriladi. Bunday qulayliklar natijasida esa mahsulotlarni xorijga eksport qilish jarayoni tezlashadi. Mahsulot uchun sifatli, jahon standartlariga javob beradigan ekspertiza xulosalarini olish imkoni mavjud bo'ladi. Shuningdek, hozirgi kunda respublika bo'yicha 205 ta o'simliklar klinikasi tashkil qilingan bo'lib, yana qo'shimcha 200 ta ochilishi rejalashtirilgan. Bu esa o'z navbatida eksportbop yerlar va aholi tomorqalarida yetishtirilayotgan mahsulotlarni to'g'ri parvarishlash va samarali agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishga yordam beradi. Hurmatli tadbirkorlar, yaratilayotgan qulayliklardan unumli foydalaning. O'zdav karantin inspeksiyasiga murojaatlarni o'z vaqtida amalga oshiring. Savol hamda masalalar yuzasidan O'zdav karantin bot karantin.uz rasmiy saytimiz hamda ishonch raqamlari orqali inspeksiya xodimlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Mamlakatimiz o'simliklar karantini tizimini yangi bosqichga ko'tarish, meva-sabzavot mahsulotlari eksport jozibadorligini oshirish borasida chora-tadbirlar izchilligi amalda davom etmoqda. Aziz yurtdoshlar, karantin qoidalariga jiddiy amal qiling. O'zingizni hamda yaqinlaringizni asrang. Zero O'zbekiston xalqi hali buyuk ishlarni amalga oshirish uchun biz hozir birdamlikda sabr bilan, matonat bilan yondashmoqimiz lozim. Omon bo'ling.